Sizni qoralovchilar o'z vaqtida orzulardan voz kechib yuborgan kimsalardir. Siz esa orzularingizdan yuz o'girmadingiz. Muniba Mazari. Qiziqarlisi shundaki, bizning muvaffaqiyatimiz yoki baxtimiz bizni qoralovchilarning qayg'usiga sabab bo'lmaydi. Aksincha, bizning o'z maqsadimiz yo'lida sobit qolishimiz ularni cho'chitadi. Bizning muntazam harakat qilishimiz ularni xavotirga solar ekan, muntazamlikni saqlang. Jimlikda mehnat qiling. Toki muvaffaqiyatingiz ovoz chiqarsin. Bu juda ham kuchli va ajoyib mulohaza. Lekin shu tomoni ham borki, ko'p ovozingiz chiqsa, shuncha ko'p salbiy fikrlar og'ushida qolasiz. Qancha muvaffaqiyatli bo'lsangiz, shuncha ko'p tanqidchilaringiz bo'ladi. Mendan asossiz tanqidchilar bilan qanday munosabat qilish haqida juda ko'p so'rashadi. Doim tilidan zahar tomib turadigan, tobora ko'proq salbiy fikrlar bildiradigan odamlar bilan qanday muomala qilish mumkin? Axir bunda kishining sabr kosasi to'lishi hech gap emas. Lekin men sizga bir narsani tushuntirishimga ijozat bering. Qanchalik yaxshi va mehribon bo'lmang, qanchalik kuchli va muvaffaqiyatli insonga aylanmang, har doim kimningdir hikoyasidagi salbiy qahramon bo'lib qolaverasiz. Ishonavering, buni hech qanaqasiga o'zgartira olmaysiz. Men juda ham foydali bir suhbatni tinglayotgandim. Ushbu suhbatda suhbatdoshlardan biri shunday deydi: hammasi sizni muvaffaqiyatli bo'lishingizni istaydi, toki chindan ham muvaffaqiyatga erishguningizcha. Bu fikr naqadar haqiqat, qarang. Bu gap mening yuragimga qadar ta'sir qilishi bejizga emas. Chunki muvaffaqiyatga erishgan chog'imdan boshlab, menga muvaffaqiyat tilagan insonlarning o'zi meni yengishga harakat qila boshlayotgandi. Bunday insonlar gap-so'zlaringizdan xato qidiradi, xarakteringizdan kamchilik izlaydi, qadr-qimmatingizni yerga tushirib yuborishga harakat qiladi. Ular sizga qarshi ishlovchi qandaydir isbot dalil topa olishmasa, turli bo'xtonlar uyushtira boshlaydilar. Bu har qanday inson bilan sodir bo'luvchi holat. Har qanday muvaffaqiyatli insonning peshonasida shu ko'rgulik bor. Lekin aslida muvaffaqiyat nima orqali o'lchanadi? Mana shu haqiqiy dolzarb savol. Men allaqachon bu mavzuda video tayyorlagandim. Ushbu videoda men muvaffaqiyat so'ziga o'zimning shaxsiy ta'rifimni keltirgandim. Yuqorida aytilgan salbiy holatlarda bir narsani eslab qolishingiz kerak. Sizni tanqid qiluvchilarning barchasi aslida sizdek bo'lishni istaydi. Bilaman, bu mulohaza kulguli va istehzoli tuyulishi mumkin. Lekin bu asl haqiqat. Haqiqiy savol esa quyidagicha: sizdek bo'lish uchun nimalar qilish kerak? Sizni qoralovchilarda yo'q, sizda esa bor bo'lgan asosiy xususiyatlar nimalar? Men sizga bir farqni eslatib o'tishim mumkin. Ulardan farqingiz shundaki, siz qiyinchilik davrida taslim bo'lmadingiz. Sizning jasoratingiz, maqsad yo'lida sobit qadamligingiz va mehnatkashligingiz va albatta maqsadga erishish yo'lidagi niyatingiz xolisligi sizni ulardan ajratib turardi. Sizni shaxs sifatida shakllantirib turadigan narsalar mana shulardir. Lekin men sizga bir narsani aytib o'tishim lozim. Sizning tanqidchilaringiz bu sifatlarga ega bo'lishga harakat qilib ham o'tirishmaydi. Chunki bu kishidan juda katta mehnat talab qiladi. Xo'sh, osonrog'i nima? Osonrog'i bu sizdan balandda bo'lgan insonlarni yerga urish, kamsitishga harakat qilishdir. Shunday ekan, sizning yuqorida aytilgan xususiyatlaringizga ega bo'lmagan har qanday odam sizni yerga urishga, kamsitishga harakat qiladi. Ularning qo'lidan keladigan yagona ish shu. Men har doim shunday deb kelganman va yana qaytaraman. Sizning tanqidchilaringiz o'z vaqtida siz kabi xayollarga berilib yurgan orzuman insonlar bo'lishgan. Sizning ulardan yagona farqingiz shundaki, ular o'z orzulardan voz kechishgan. Siz esa voz kechmadingiz. Aksincha, ishtiyoq va barqarorlik bilan mehnat qilishda davom etdingiz. Shuning uchun ham tanqidchilaringiz har safar muvaffaqiyatga erishganingizda, yanada rivojlanganingizda ular o'zlarining kamchiliklarini ko'ra boshlaydi. Ular muvaffaqiyatingizda o'z xatolarini ko'radilar. Rostini aytganda, bunday tanqidchilarning barchasi duolarimizga muhtoj, chunki ular istirob ichida qolgan insonlar sanaladi. Shunday ekan, keyingi safar shunday tanqidchilarning nafratiga duchor bo'lsangiz, o'zingizdan ushbu savollarni so'rab ko'ring. Siz kimsiz? Qilayotgan xatti-harakatlaringiz muddaosi ne? Yaratgan Egam sizni nima uchun shuncha muvaffaqiyat bilan siylayapti? Nega sizga shunchalik baxt va tinchlik ato etildi? Ishonavering. Agar bu savollarning javobiga yetadigan bo'lsangiz, bu dunyodagi hech qanday kuch-qudrat sizni yengishga qodir bo'lmaydi. Shunday bir qadimiy hikmat bor: it hurar,
karvon o'tar. Bunda juda katta hikmat bor. Ba'zida men na baxt va na muvaffaqiyatimiz tanqidchilarimizni qo'rqitadi, balki o'z ishimizda sobitligimiz ularning xavotiriga sabab bo'ladi. Men shunday o'ylayman. Shunday ekan, maqsad yo'lida sobit qadam bo'lib qoling. Ketishimdan oldin bir narsani aytib ketaman. O'zingizni tetik tuting va bardamlikni saqlang.